Ushbu modellarni ham скидка ga tushishini kutganmidinglar, qizlar? O'zi новинка model, umuman qolib ketadigan tovar emas, judayam chiroyli, qizlar. 100 dollar, 150 dollardan eng kamida shunaqa narxda sotilishi kerak bo'lgan tovarlarimizni o'zi скидка da chiqazib qo'ygandik. Endi ham mana xalqimiz maza qilsin, скидка qilganimizda har xil modellar скидка bo'lsin, faqat bir xil bo'lmasin, kimnidir didi bunaqa, kimnidir didi unaqa deb ushbu modellarimizni ham yana ham скидка qildik, qizlar. 450 000, 480 000lik modellarimizni tanlab olaverasizlar, mana to'la turibdi. 399 000 so'mdan, qizlar, mana hech qayerda 399 000 so'mdan bunaqa modellarni topa olmaysizlar. Sifat bo'yicha ham, ko'rinish bo'yicha ham, mana har taraflama eng ideal variantlari, qizlar. Man yurolmayman deydigan opa singillarimiz ham kelib bitta kiyib yurib ko'radigan bo'lishsa, bundan boshqasini kiymaydigan bo'lib qolishadi, rost.